Assalomu alaykum, azizlarim. Sizlar bilan birgalikda oilangiz eksperti, health coach, supplementolog, nutritsiolog, dietolog, psixolog, bolalar va ayollar massajist yo'nalishi bo'yicha Sohiba Tolmasova Salomatlik akademiyasining rahbari men, Sohiba Tolmasovaman. Akademiyam Navoiy viloyatida joylashgan. Masofadan turib sizga aniq tashxis qo'yish, sog'lig'ingizdagi muammolarni bartaraf qilishni tabiiy yechimini topib bera olaman. Sog'lom ozmoqchimisiz, sog'lom semirmoqchimisiz, parazit gijjalarni qon tomir darajasida tozalamoqchimisiz, psixolog xizmati kerakmi, yuzingizdagi qanaqadir muammolardan chiqmoqchimisiz, siz dunyoni qaysi burchagidan bo'lishingizdan qat'iy nazar bemalol onlayn va offlayn konsultatsiyaga yozilish imkoniyatiga egasiz. Ushbu video orqali sog'lig'ini etapma-etap tiklamoqchi bo'lib, davolanib charchagan, tabiblarni izlab, vrachlarni izlab, psixolog konsultatsiyalariga yozilib, ruhiy tomonlama ishlab ham natija ololmaydiganlar uchun, agarda sizda shunday muammolar bo'layotgan bo'lsa, sog'lom tabiiy ozishni, organizmni tozalashni va ruhiyatingizni.